Toshkent shahrining markazida Amir Temur maydoniga yaqin masofada Politexnik muzeyi joylashgan. Bu O'zbekiston uchun noyob muzey bo'lib, eng yangilardan biri va uning ochilishi 2015-yilning 10-noyabrida bo'lib o'tdi. Uning ekspozitsiyasi ikki qismga bo'linadi: avtomobilsozlik va tabiiy fanlar. Muzey ikki qavatdan tashkil topgan. Birinchi qavat retro hamda o'zbek avtomobilsozlik tarixiga oid eksponatlarni o'z ichiga oladi. Toshkentdagi Politexnik muzeyida nafaqat avtomobillar, balki binoning ikkinchi qavatida joylashgan fizikani o'rganish uchun ajoyib zaldir. Bu endi muzey emas, balki kattalar bolaligiga qaytish mumkin bo'lgan haqiqiy o'yin parki va bolalar o'yin shaklida fizika qonunlari bilan tanishishadi. Elektr energiyasiga bag'ishlangan qismda siz elektr tokining ta'siri haqida bilib olishingiz mumkin. Elektr energiyasini ishlab chiqaradigan velosipedda yurishingiz va Tesla'ning haqiqiy quvvatini ko'rishingiz mumkin. Mexanikaga bag'ishlangan hududda siz kvadrat g'ildiraklar bilan velosipedda harakat qilishingiz, abadiy dvigatel modellari bilan tanishishingiz va yana ko'p narsalarni ko'rishingiz mumkin. Muzey tashkil qilishdan maqsad jahon avtomobilsozligi tarixi, fizika, matematika tarixi to'g'risida ma'lumot berishdan tashqari, ilm-fanga tomoshabinlarni qiziqtirish hisoblanadi. Toshkent Politexnika muzeyi 2015-yil 10-noyabrda o'z faoliyatini boshlagan bo'lib, muzey jahon avtomobilsozligi tarixiga oid va bir qator fanlarga oid interaktiv eksponatlarni o'z ichiga oladi. Hozir muzeyimizni, demak, jahon avtomobilsozlik qismida turibmiz. Bu ko'rgazmada guvoh bo'lib turibsizlar. Turli xil davrga oid jahon avtomobilsozligi tarixida hikoya qiluvchi turli xil eksponatlar va retro avtomobillar mavjud. Retro mashinalar juda oz, lekin hatto o'nlab mashinalar texnologiyaning rivojlanish tarixini ko'rish uchun yetarli. Birinchi model kutilganidek, mashhur Mercedes kompaniyasining tarixi boshlangan dunyodagi birinchi avtomobil William Maybachning yaratilishi. Keyinchalik ketma-ket ishlab chiqarish asoschisi Henry Ford tomonidan yaratilgan T modeli. Ekskursiyani davom ettirsangiz, dunyodagi eng mashhur avtomobillardan biri Volkswagen kompaniyasining afsonaviy qo'ng'izini ko'rishingiz mumkin. Uning yonida Moskvich 400 SSRdagi birinchi ommaviy avtomobil. Retro texnika to'plamini bir qator sovet avtomobillari ham budjet ham hashamatli sinf bilan to'ldiradi. Birinchi qavatning yana bir qismi O'zbekiston avtomobillar sanoatiga bag'ishlanadi.
O'zbekistonda avtomobil ishlab chiqarish 1994-yil Koreya kompaniyasi Daewoo bilan hamkorlik tufayli boshlandi. Zavodda birinchi mashinaning ishlab chiqarilishi 1996-yilda boshlanadi va birinchi bo'lib Damas rusumli avtomobil. Mart oyidan boshlab Tico, iyun oyidan esa Nexia rusumli mashinalar ishlab chiqarila boshladi. 2010-yilda Chevrolet'ning eng zamonaviy avtomobillaridan bo'lgan Spark rusumli mashinalar ishlab chiqarildi. Shu tariqa avtomobil sozlikning mustahkam poydevori yaratildi. Keyin boshqa zavodlar, avtobuslar va yuk mashinalari ishlab chiqarish boshlandi. Bu bo'limda O'zbekiston avtosanoatining namunaviy to'plamlari, zavodlarning maket nusxalari batafsil ko'rsatilgan. Yazmamızın ikinci kısmı O'zbekiston avtomobil sozligi tarixiyot eksponatlarini o'z ichiga oladi. Bu kısımda demek muzey mehmonlari O'zbekiston hududida ishlab chiqarilgan avtomobillar va bir qator transport vositalari. Bundan tashqari O'zbekiston hududida joylashgan bir qator avtomobil zavodlari maketlarini guvoh bo'lgan holatda ular to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishlari mumkin va ta'kidlab o'tish lozim. Ushbu ko'rgazmadagi ba'zi bir avtomobillar tarixiy jihatdan ahamiyatga ega. Masalan, ilk prezident Islom Karimov imzosi qo'yilgan birinchi Spark yoki Matiz avtomobillari yoki O'zbekiston hududida 1 millionchi ishlab chiqqan avtomobil, ya'ni Lacetti avtomobili ham mavjud.